Buxoro davlat universitetida yana bir nufuzli tadbir tashkil etildi. Iqtidorli talabalar, magistrantlar, tayanch doktorantlar va doktorantlarning tafakkur va talqin mavzusidagi respublika miqyosidagi ilmiy amaliy anjumanida bugun nafaqat mamlakatimiz oliy ta'lim muassasalarining yosh olimlari, balki xorijiy davlatlarning yetakchi oliygohlari, professor o'qituvchilari onlayn ishtirok etishdi. Bu respublika miqyosida magistrlarimiz, doktorantlarimiz, mustaqil izlanuvchilarimizni olib borayotgan ilmiy izlanishlarini muhokama qiladigan kun respublika miqyosidagi katta konferensiya nishonlanyapti. Shu munosabat bilan bu konferensiyaning asosiy maqsadi yosh magistrlarimizni kelajakda qilayotgan ilmiy ishlari borasida, ularga magistraturani tugatgandan keyingi faoliyatlarda nima ishlarni qilishi, yurtimizni istiqboli uchun o'zlarini hissalarini qo'shishlari kerak bo'lgan tavsiyalar ko'rib chiqiladi. Shu o'rinda bu konferensiyada chet el olimlari ham jalb etilgan onlayn tarzda. Ma'lumaymanki, bu konferensiya yoshlarimizga juda ham katta bir motivatsiya bera oladi. Magistrlarimiz bu konferensiyalardan o'zlariga tegishli o'sha mulohaza, fikr mulohaza, tajribalar almashib oladilar degan fikrda. Dastavval shuni ta'kidlash joizki, Buxoro davlat universiteti mamlakatimizdagi otaxon va katta ilmiy salohiyatga ega oliygohlardan biri sanaladi. Nafaqat viloyatimiz yoki respublikamiz, balki Markaziy Osiyoda qaldirg'och oliy ta'lim muassasalaridan biri bo'lgan Buxoro davlat universitetini bugun 13 ta mutaxassislik bo'yicha yosh kadrlar tayyorlanayotgan dargoh deyish mumkin. Ayni kunga kelib 14 mingga yaqin talaba tahsil olayotgan bo'lsa, 800 nafarga pedagoglar bevosita yosh avlod ta'lim tarbiyasiga kamarbasta. Ularning 200 dan ortig'i o'z sohasida fan nomzodi, PhD doktori ilmiy unvoniga ega bo'lsa, 43 nafari fan doktori sifatida o'nlab shogirdlar yetishtirmoqda. Shu bilan birga 30 dan ortiq yo'nalishlarda magistrlar ham tahsil olishyapti. Hozirgi kunda magistrlarimizga turli innovatsion loyihalar va grant loyihalarda qatnashish imkoniyatlari mavjud. Men yaqinda Innovatsion ta'lim vazirligi tomonidan e'lon qilingan Aqlli bog'cha nomli elektron platforma loyihalar tanlovida ishtirok etdim va uning birinchi bosqichidan muvaffaqiyatli o'tib, ikkinchi bosqichda Innovatsion ta'lim vazirligida ham kengashda o'zim o'sha loyiham yuzasidan taqdimotimni namoyish etib keldim. Hozirgi kunda o'rganilmoqda, natijalar hali e'lon qilingani yo'q. Yaxshi natijalarga erishamiz degan umiddaman. O'z navbatida Buxoro davlat universiteti ilg'or xorijiy oliy ta'lim dargohlari bilan o'zbek hamkorlik aloqalarini o'rnatgan. Birgina misol, ilmiy anjumanda Chelyabinsk davlat madaniyat universiteti, Yangi Zelandiya, Wellington Victoria universiteti, Ukraina iqtisodiyot va texnologiyalar instituti professorlari ishtirok etishdi. Shu bilan birga yurtimiz oliygohlarida tahsil olayotgan magistrlar, doktorantlar o'z ilmiy izlanishlari taqdimotlarini o'tkazib, turli yo'nalishlarda qilinayotgan ilmiy yangiliklar bilan o'rtoqlashdilar. Anjuman shubalarga bo'lingan holda ish faoliyatini samarali davom ettirdi. Korrupsiyaga qarshi kurashish jarayonlariga keng jamoatchilikni jalb etish, davlat xizmatchilari o'rtasida halollik standartlarini joriy etish maqsadida Korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi tomonidan respublikamiz bo'ylab amaliy seminarlar tashkil etib kelinmoqda. Tashkil etilayotgan tadbirlar davomida mamlakatimizda korrupsiyaga qarshi kurashish sohasida olib borilayotgan islohotlar, so'nggi yangiliklar to'g'risida ma'lumotlar berib o'tilmoqda. Davlat korxona va tashkilotlarida korrupsiyaning oqibatlari va unga qarshi kurash chora-tadbirlari haqida fikrlar almashilgan seminarning navbatdagi manzili Buxoroda bo'ldi. Seminarda Buxoro viloyati hokimligi rahbariyati, agentlik mas'ul xodimlari, viloyatdagi boshqarma va tashkilotlar, muassasa va korxonalar, mahalliy hokimliklar mas'ul xodimlari hamda ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etdilar. Seminarda so'nggi yillar davomida mamlakatimizda korrupsion holatlarning oldini olish maqsadida 70 dan ortiq qonun va qonunosti hujjatlari e'lon qilinganligi, biroq tegishli idoralar bilan hamkorlikda nazorat tadbirlari o'tkazib borilayotganiga qaramasdan korrupsiya holatlari ham uchrab turganligi tanqidiy muhokama qilindi. Xususan tahlillar ayrim sohalarda korrupsiyaning oldini olish va unga qarshi kurashishda tizimli muammo va kamchiliklar saqlanib qolayotganligini ko'rsatmoqda. Seminar mashg'ulotlarining asosiy maqsadi bugungi kunda O'zbekistonda korrupsiya bilan bog'liq bo'lgan jarayonlarda agentlik tomonidan va davlat siyosati nuqtai nazaridan yangi amaliyotlar joriy qilinayotgan amaliyotlar bilan davlat xizmatchilarini tanishtirish
Ushbu chora tadbirlarni amalda hayotda tatbiq qilish, ushbu yo'nalishda fuqarolarni murojaatlarini inobatga olgan holatda tizimni sog'lomlashtirish, shaffoflik va ochiqlikni ta'minlaydigan mexanizmlar haqida ko'proq ma'lumot berish va davra suhbati sifatida uchrashuvni aktiv faol muloqot tarzida savol-javob, takliflarni inobatga olish tarzida amalga oshirilyapti. Bu yerda alohida aytib o'tishimiz kerak, agentlik tomonidan bir qator yangi mexanizmlar joriy etilyapti. Shulardan biri bu profilaktik korrupsiyani oldini olishga qaratilgan profilaktik tizim, compliance nazorat tizimi bo'lib, compliance nazorat tizimi bu davlat tashkilotlarida korrupsion xavf-xatarlarni baholash, aniqlash va uni oldini olish choralarini ko'ruvchi profilaktik tizim hisoblanadi. Hozirgi kungacha 26 davlat tashkilotlarida, vazirlik va idoralarda ushbu tizim tajriba tariqasida yo'lga qo'yib kelinyapti. Keyingi bosqichda barcha davlat idoralarida ushbu tizim yo'lga qo'yilishi rejalashtirilgan. Shundan kelib chiqqan holatda ushbu tizimni ishlash prinsiplari, mexanizmlari, uni tatbiq qilish, hayotga joriy etish shart-sharoitlari haqida ko'plab savollar kelib tushyapti. Ushbu savollarga batafsil javoblarni berib kelyapmiz. Seminar davomida davlat organlari faoliyatida korrupsiya bilan bog'liq holatlarning oldini olish, unga yo'l qo'ymaslik hamda bunday salbiy illatga qarshi samarali kurash olib borish bo'yicha asosiy vazifalar muhokama qilindi. Bu yo'nalishda amalga oshirilayotgan ishlar tahlil qilinib, kelgusidagi reja va vazifalar xususida fikrlar almashildi. So'nggi yillarda Buxoro viloyati adliya boshqarmasi va uning tumanlardagi bo'limlari tomonidan salmoqli ishlar amalga oshirilib kelmoqda. Birgina Qorako'l tumanidagi adliya bo'limi tomonidan joriy yildan to'shi bugunga qadar 50 dan ortiq fuqarolarning murojaatlari joyida o'rganilib, ijobiy hal qilib berildi. Qorako'l tumani adliya bo'limi tomonidan bir kunlik ish kuni doirasida ahamiyatli ishlar amalga oshirib kelinmoqda. Jumladan, mamlakatimizda joriy yilning oktyabr oyida o'tkaziladigan prezident saylovi jarayonlari va saylov qonunchiligiga kiritiladigan yangiliklar bilan yetishib kelayotgan yosh avlodni yaqindan tanishtirish maqsadida Qorako'l tumanida joylashgan jamoat salomatligi texnikumida "Vatan mening taqdirimda" nomli seminar tashkil etildi. Dastlab adliya bo'limi mutaxassislari tomonidan yig'ilganlarga yurtimiz qonunchiligida amalga oshirilayotgan islohotlar xususida tushunchalar berib o'tildi. Shundan so'ng saylov tizimiga bo'layotgan o'zgarishlarning har tomonlama xalqaro huquq me'yorlariga mosligi to'g'risida atroflicha to'xtalib o'tildi. Bugun Qorako'l jamoat sog'liqni saqlash texnikumida adliya bo'limi tomonidan bizga saylov oldi ko'nikmalari berib o'tildi va biz bu narsalarda faol qatnashib, vatanimiz uchun o'z hissamizni qo'shishimizga va'da beramiz. Bizda bu yerda hozir saylov haqida juda ham ko'plab ma'lumotlar berildi va biz bu ma'lumotlardan foydalangan holda o'zimizga yoqqan, o'zimizga ma'qul bo'lgan nomzodga ovoz berib, vatanimiz ravnaqiga hissa qo'shamiz. Qizg'in bahs munozaralarga boy tarzda bo'lib o'tgan seminardan so'ng adliya bo'limi mutasaddilari fuqarolar bilan yaqindan muloqot qilish va ularning muammolarini o'rganish maqsadida Qorako'l tumanida joylashgan chekka qishloqlardan biriga yo'l olishdi. Jumladan fuqaro Xo'janberdiyev Akmalning Buxoro viloyati adliya boshqarmasiga qilgan murojaati yuzasidan Qorako'l tumani qurilish bo'limi boshlig'i, Qorako'l tumani kadastr bo'limi mutaxassisi, adliya bo'limi xodimlari va fuqaro ishtirokida holat joyida chiqqan holda o'rganildi. Kadastr tuman qurilish bo'limiga bir necha bor murojaat qilganlari bilan aksionda sotib olgan yerlarni o'zlari nomiga rasmiylashtirib, kerakli joylarni belgilab berish imkoniyati bo'lmay qolgan. Bundan so'ng Akmal aka o'zlarining bir nimalaridan kelib chiqib olib, bir Buxoro viloyati adliya boshqarmamizga murojaat qilganlar, shu aksionda yutib olgan yerlarni haqiqiy qonun doirasida bularga belgilab berishni, tadbirkorlik faoliyatini boshlashlarini, bo'lmasa kelgusida bir kech qolib aksionda sotib olgan yerlari boshqa kishiga o'tib qolishlarini bildirib o'tganlar. Buni natijasida Buxoro viloyati adliya boshqarmasi bilan hamda tuman adliya bo'limimizning aralashuvi bilan viloyat qurilish bo'limiga, respublika qurilish bo'limiga xat bilan keyin kadastr bo'limiga taqdimnoma kiritdik. Taqdimnomamizning natijasida ana bu kecha kunduzda hozir murojaatlar aksionda sotib olgan yerlari bo'yicha belgilangan joylarga faoliyatini
bemalol boshlashlariga ruxsat olib berildi. Taqdimnoma natijasi hamda Buxoro viloyati qurilish boshqarmasining 2021-yil 1-apreldagi 429-sonli javob xatiga ko'ra ushbu yer uchastkalariga ilova qilingan topo xaritalar asosida Buxoro viloyati qurilish bosh boshqarmasi tomonidan ishlab chiqilgan 2020-yil 29-oktyabrdagi 09.00-sonli hamda 2020-yil 21-oktyabrdagi 07.76-sonli arxitektura rejalashtirish topshirig'i hujjatlari to'plamidagi qizil chiziqlariga o'zgartirish kiritildi. Qaroning murojaati adliya bo'limi xodimlari aralashuvi bilan qanoatlantirildi. 2020-yil 19-noyabr bo'lib o'tgan yer elektron auksionda kirib ishtirok qildik. Xo'sh, mana shu yer masalasi bo'yicha nimagadir almashib tushgan ekan yerlar. Viloyat adliya boshqarmasiga arza bilan murojaat qilgandim, yo rahmat. Qo'yib berdilar joy-joylarga yerlar nasib. Tuman adliya bo'limi xodimlarining sa'y-harakatlari bilan fuqaro Qobil Qilichovning murojaati yuzasidan Agrobank Qorako'l tumani filiali tomonidan 2021-yil 30-aprel kuni 30 million 100 ming so'm miqdoridagi pul mablag'i Buxoro Real Moto mas'uliyati cheklangan jamiyati bilan tuzilgan oldi-sotdi shartnomasiga asosan lochin rusumli mototransport vositasini sotib olish uchun ko'chirib berilib, murojaatlar ijobiy hal qilindi. Yoshlarga kredit masalasi ajratish bo'yicha har xil so'zlar bo'ldi. Men o'z kelinimga shu munosabatdan foydalanish uchun moliyaviy motosikl olib berish uchun Qorako'l Agrobank filialiga murojaat qildim. Yordam etar, narsa qilar degan maqsadda moliyaviy yetkazib berilar degan maqsadda mart oyida murojaat qildim. Murojaatim dokumentlarim hammasi qabul qilindi. Biroz fursatga paysalga soldilar u. Bank xodimlari tomonidan har xil tushunmovchiliklar bo'ldimi, nimalar bo'ldi chiqilib murojaat qilib adliya bo'limiga bordim, arza berdim. Adliya bo'limlari xodimlarining yordami orqali Buxoro bank xodimlarining orqali yordami orqali men bu murojaatga erishdim. Shu 10 kun ichida mening savollarimni ko'rib chiqdilar, maqsadlarimni yetdilar va menga shu murojaat masalasi bo'yicha pul ko'chirib pul mana murojaatimni olib keldim. Adliya bo'limining xodimlariga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Rahmat ularga, menga shu narsani yetishda yordamlaringiz uchun katta rahmat. Xalq davlat organlariga emas, balki davlat organlari xalqimizga xizmat qilishi kerak. Bugun barcha davlat idoralari faoliyatida aholining murojaatlari bilan ishlash bo'yicha sifat jihatdan mutlaqo yangi tizim yaratildi. Joylarda o'tayotgan sayyor qabullar xalqning dardini eshitish, ularning muammolarini hal etishda shak shubhasiz o'z samarasini bermoqda. Mahalla xayriya jamoat fondi Buxoro viloyati bo'limi tashabbusi bilan xalq ta'limi boshqarmasi bilan hamkorlikda 1-iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuni munosabati bilan uyda ta'lim oluvchi o'quvchilar holidan xabar olindi. Fond tomonidan bolajonlarga o'quv qurollari hamda bayram sovg'alari ulashildi. Buxoro shahar 13-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida 5 nafar o'quvchi uyda ta'lim oladi. Mana jamoat fondi tomonidan katta sovg'a salomlar topshirildi. Biz bu o'quvchilarni bayram bilan tabrikladik. Bu albatta davlatimizning g'amxo'rligining yana bir yaqqol namunasidir. Xastaligi sabab uyda ta'lim olayotgan Kamolbek ham bunday e'tibordan nihoyatda quvondi. Bayram arafasida uni yo'qlab kelgan mehmonlarga o'zi yod olgan she'rlarni aytib berdi. O'quv qurollarini keyingi yil o'qishim uchun olib qo'ydim. Yangi o'quv yilida a'lo baholarda o'qishni davom ettiraman deydi. Quvonchini yashira olmagan bolakay. Bu 13-chi maktabda 1-chi sinfida o'qiydi. Jamoat joyida sog'ligi ko'tarmasligi uchun uyda ta'limni tashkil qildik. Mamlakatimizda farzandlar kamoli yo'lida amalga oshirilayotgan barcha ezgu maqsadlar zamirida dunyoda hech kimdan kam bo'lmaydigan avlodni tarbiyalash orzusi mujassam. Ularni ijtimoiy muhofaza qilish, salomatligini asrash davlatimiz va jamiyatimizning doimiy e'tiborida. Bayram kunlari bu kabi xayriya tadbirlarining ko'lami yanada kengayib, bayram sovg'alari har bir bolajongacha yetib boradi. Zero bolalarning begonasi bo'lmaydi. Buxorodagi nufuzli o'quv markazlaridan biri Harvard School o'quv markazi tomonidan yil davomida o'tkazilgan nufuzli tanlovlar, respublika fan olimpiadalari g'oliblari, o'quv yilini a'lo baholarga tugatganlarni taqdirlash maqsadida Buxoro hamda Kogon shaharlarida xayriya konsertlari tashkil etildi. Shuni alohida ta'kidlash joizki, markaz o'quvchilari orasida matematika fanidan o'tkazilgan xalqaro olimpiadada yuqori natijalarni qo'lga kiritgan, prezident maktablariga sinov testlarini muvaffaqiyatli topshirib, sertifikatlarni qo'lga kiritgan yoshlar ko'p.
qiyinchilikni tashkil qiladi. Ushbu o'quv markazida biz bugungi kunda ingliz tilini 7 yoshdan boshlab 70 yoshgacha ingliz tili, rus tilini o'rganish istagida bo'lgan yoshlarni jalb qilganmiz va ularga mana shu fanlardan ta'lim berib boryapmiz. Bugungi kunda o'sha respublika miqyosida tashkil etilgan prezident maktablari sinov testlarida o'quvchilarimiz respublika bo'yicha 1-chi, 2-chi, 3-chi va faxrli o'rinlarni qo'lga kiritib kelishmoqda. Shuning uchun ularni bugun chiroyli bir ma'naviy hordiq olishlari uchun olishlari maqsadida bugun chiroyli bir bayram dasturi tashkil qilib berganmiz. Xayriya konserti davomida markaz rahbariyati va O'zbekiston yoshlar ittifoqi Buxoro viloyat kengashi raisi tomonidan ana shunday muvaffaqiyatli yoshlarga maxsus diplomlar va sovg'alar topshirildi. Mana bugun qizimni juda ham katta bayram, mana qizimni Harvard School o'quv markaziga qo'ygandim. Bundan juda ham xursandman, chunki qizim yuqori natijalarga erishdi. Yana prezident maktablariga kirib, yuqori natijalarga erishishiga kutib qolamiz. Harvard School'ga marhamat. Men mana shu Harvard School o'quv markazida tahsil olaman. Ingliz tili va matematika fanlaridan o'rganib bormoqdaman. Men mana yaqinda bo'lib o'tgan prezident maktablari testida oliy natijalarni qo'lga kiritdim va buning uchun sertifikat bilan taqdirlandim. Shu bilan birga xayriya konserti dasturi davomida markaz yaqin kelajakdagi loyihalarni, shuningdek markazda yo'lga qo'yilgan yo'nalishlar haqidagi taqdimotlarni ham yig'ilganlarga namoyish qildi. Konsert dasturida bir qator yosh estrada yulduzlari ham ishtirok etib, o'quv markazi o'quvchilari va mehmonlarga ko'tarinki kayfiyat ulashdi. Tadbirda Harvard School o'quv markazida tahsil olayotgan o'quvchilar ingliz tilida o'quv markazi va Buxoro shahri tarixi haqida qiziqarli ma'lumotlarni taqdim etib borishdi. Tadbir so'ngida barcha o'quvchilar va mehmonlarga bepul muzqaymoqlar tarqatildi. Shu bilan birga turli qiziqarli ko'rik tanlovlar, viktorina savollari o'tkazilib, Harvard School maxsus futbolkalari g'oliblarga taqdim etildi. Buxoro viloyatida ham yozgi cho'milish mavsumida cho'milish qoidalariga rioya etish, baxtsiz hodisalarning oldini olish borasida muayyan ishlar amalga oshirilmoqda. Shahar va tumanlardagi 14 ga yaqin yopiq va 2 ta ochiq suv havzalarida nazorat ishlari kuchaytirildi. Ushbu maskanlarda aholining cho'milishi va bunda ularning xavfsizligini ta'minlash bo'yicha bir qator zaruriy choralar ham tashkil etilgan. Aprel-may oylarida viloyatdagi 528 ta umumiy o'rta ta'lim maktablarida o'tkazilayotgan fuqaro muhofazasi kunlarining dolzarb mavzulardan biri aynan cho'milish mavsumida bolalar xavfsizligini ta'minlash va ularga nisbatan ota-onalarning hushyorligini oshirishga qaratilgan. Joylarda sohaviy idoralar bilan hamkorligida o'tkazilayotgan ko'rgazmali seminarlar ham cho'kish holati bilan bog'liq baxtsiz hodisalarni oldini olishga qaratilgan. Seminarlarning amaliy qismida suvda cho'kkan insonni qutqarish va unga birinchi tibbiy yordam ko'rsatish bo'yicha amaliy tadbirlar yig'ilganlarda zaruriy ko'nikmalarni hosil qilmoqda. Hozirgi kundagi oromgohlarda ham cho'milish mumkin bo'lgan suv havzalari mavjud. Cho'milishga ruxsat etilgan joylarda mas'ul shaxslarga kerakli tushunchalar hamda tavsiyalar berib boriladi. Seminarlar davomida cho'milish ruxsat etilmagan joylarda cho'milish taqiqlanadi belgilarini yanada ko'paytirish va kunning issiq paytida ushbu hududlarda hudud profilaktika inspektorlarining nazoratini kuchaytirish yuzasidan ham zaruriy vazifalar belgilab olindi. An'anaviy festival o'z bag'riga barchani chorladi. Ochilish marosimiga taraddud avjida. Milliy liboslarda kuyvalaparlar aytib xalqni shod etayotganlar orasida qardosh millat vakillari ham bor. Qarshi shahrida tashkil bo'lgan Oydinoy folklori jamoasi har yil mana shu Ipak va ziravorlar festivaliga kelib o'zimizning Qashqadaryocha laparlarimizni, kuy va qo'shiqlarimizni, milliy chanqovozdagi kuylarimizni, doira raqslarimizni namoyish etib kelmoqdamiz. Biz bu bayramni juda ham sevamiz. Mana shu yilki bayram har yilgidan ham mana shu pandemiyadan keyin yanada xalqimiz tashna mana shu chiroyli o'yinlarimizga, raqslarimizga nasib bo'lsa mana shu 2-3 kun mana shu yerda shu bayramga o'z hissamizni qizib qo'shib biz ham xizmat qilib ketamiz o'z yurtimizga. Hamma buxoroliklarni mana shu bayram bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Asosiysi, bunday festivallar nafaqat turizm salohiyatini yuksaltiradi, balki birdamlik va do'stlikni ham mustahkamlaydi. Bir yil nishonlanishi kutilgan festival davomida turli hunarmandchilik namunalari, ipak matolar hamda ziravorlar yarmarkasi tashkil etiladi.
mana ipak ziravorlar bayramiga kelganimizdan xursandmiz. Biltir pandemiya tufayli bu bayramga kela olmagan edik. Xursandmiz, oila a'zolarimiz bilan birgalikda keldik. Festival davomida esa Buxoroning turli nuqtalarida o'zining kuy va laparlari, raqs ansambli bilan tashrif buyurgan san'atkor, sozanda va xonandalarni uchratishimiz mumkin. Psixologiya fani bu insonning his tuyg'ulari orqali hayot yo'llarini belgilab beruvchi fandir. Bugungi kunda yosh avlod tarbiyasida ushbu sohaning o'rni beqiyos. Shu sababli 53-chi ixtisoslashgan davlat umumiy maktab internatida ham psixolog pedagoglar ishtirokida Ruhan barkamol yoshlar yangi O'zbekiston kelajagi mavzusida psixologik seminar tashkil etildi. Ushbu tadbir barcha jabhalarda faoliyat olib borayotgan pedagog psixologlar ishtirokida olib borildi. Bugungi tashkil etilgan seminar treningimizning asosiy maqsadi ruhan barkamol yoshlar yangi O'zbekiston kelajakdan boshlanadi degan seminar tashkil qilganmiz. Bunda asosiy maqsadimiz bolalarimizni bitirib kelayotgan bolalarimizni, tugatayotgan bitiruvchilarimizni bandliklarini ta'minlash, ularni keyingi oliy ta'limlarga to'liq qamrab olishdan iboratdir. 4-chi sektor psixologlar tashabbusi bilan bugungi seminar tashkil etildi. Treninglarning o'tkazilishining asosiy foydali jihatlari o'quvchilarni har qanaqa bo'lgan vaziyatlardan ularni olib chiqish, qanaqadir holatlarga tushib qolgan bo'lsa, ularni psixologik yordam berib, ruhiy yordam berib, ularni vaziyatlardan olib chiqish deb o'ylayman asosiy maqsadi. Seminar davomida yig'ilganlar uchun maxsus test savollari, topshiriqlar va muammoli vaziyatlar yuzasidan ochiq muloqot tarzidagi savol-javoblar tashkil etildi. Bola tarbiyasida ota-onaning roli, ulardagi erkinliklar hamda aynan nimalarni cheklash mumkinligi hamda inkor o'rniga almashtirish tushunchalarini qanday qilib aks ettirish mumkinligi tadbirning asosiy mavzusini tashkil etdi. Yig'ilgan pedagog xodimlar nafaqat tarbiyachi, balki o'z farzandining ham onasi. Aynan mana shu tushuncha aslida o'z farzandimiz va begona bola, ya'ni tarbiyalanuvchi o'rtasidagi tafovut anglashga yordam beradi. Bolaga qanday yoshda qaysi harakatlarni cheklash mumkin va ularga qayta takrorlamasligi uchun xatosini qanday yetkazish yanada kutilgan natija beradi. Aynan mana shu g'oyalar aks etgan 3 xil rangdagi qizil, yashil va sariq stikerlar psixologlarga tarqatildi va har bir stikerga tushgan savol muhokama qilinib, ularga aniq yechim izlandi. Bugungi trening mashg'ulotni o'tkazishning asosiy maqsadi psixologlar tomonidan o'zlashtirilgan barcha bilimlarni boshqa maktab o'quvchi psixologlar bilan birga hamkorlikda olib borish va ularga yetkazish va ularda yo'q narsani yoki o'zida yo'q narsani o'zida qabul qilish orqali, ularni o'quvchiga yetkazish orqali barcha yoshlardagi psixologik o'zgarishlarni va jarayonlarni birgalikda hamkorlikda olib borishdan iboratdir. Tadbir davomida pedagoglar birlashib turli amaliy mashg'ulotlarni tashkil etishdi. Jonli ijro ham shular qatorida bo'ldi. Ushbu tadbir ta'sirotlari esa kelajak avlod tarbiyasida yana bir o'zgacha yondashuvni shakllantiradi. Buxoroda Davlat xavfsizlik xizmati viloyat boshqarmasi boshlig'i kubogi uchun sportning mini futbol va shaxmat turlaridan uyushmagan yoshlar hamda imkoniyati cheklangan fuqarolar o'rtasida o'tkazilishi rejalashtirilgan musobaqalarga start berildi. May oyining so'nggi 10 kunligida har ikkala tur uchun ishtirokchilar musobaqaning tuman va shahar bosqichlarida o'zaro bellashmoqda. Ayni kunlarda barcha tumanlar va Buxoro shahrida mahallalarda yashovchi uyushmagan yoshlar mini futbol bo'yicha saralanyapti. Bu yoshlar mahallar tomonidan tanlab olingan uyushmagan yoshlar aynan sportga qiziqib bo'lgan yoshlar tanlangan va ular musobaqada demak katta qiziqish bilan qatnashadi. Musobaqaning Buxoro shahar bosqichida jami 19 ta mahallalarning jamoalari o'zaro to'p surishdi. Umid sport majmuasi hamda bolalar va o'smirlar sport maktabida tashkil etilgan uchrashuvlar nihoyatda qiziq va shiddatli kechdi. Ayniqsa final uchrashuvida maydonga tushgan 51-chi va 21-chi mahallalar jamoalari shiddatli o'yin ko'rsatishdi. Uchrashuv nihoyasida 51-chi mahalla jamoasining qo'li baland kelib, musobaqa g'olibi bo'ldi. G'alabani qo'lga kiritganlaringiz bilan chin yurakdan tabriklayman. G'olib va sovrindorlar Buxoro shahar hokimligi, mahalla va oilani ijtimoiy qo'llab-quvvatlash bo'limi, sport va turizm bo'limi hamda Davlat xavfsizlik xizmati Buxoro shahar bo'limi tomonidan taqdirlanishdi. G'olib jamoa viloyat bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritdi.